Hop shop barchani Ramazon oyining kirib kelishi bilan muborakbod etadi. Ushbu ulug' kunlarda biz siz uchun maxsus takliflar tayyorladik. Yaqinlaringizni bu yilgi eng mashhur mahsulotlar bilan xursand qiling. Portativ uy yordamchisi, Just Go mashinasi, har bir uy bekasining orzusi, Boomjoy pol yuvgich supurgi va sotuvlar keti to'rttasi bittada tovarlar to'plami. Faqat ushbu muqaddas kunlarda Hop shop barcha mijozlarga 40% gacha chegirmalar beradi. Shoshiling, mahsulotlar soni cheklangan. Yaxshi tikuvchi qidirish bilan o'zingizni qiynamang. Hop shop do'konidan atigi 399 ming so'mga zamonaviy Just qo'l tikuv mashinasining egasiga aylaning. U bilan siz uzun pardalarni tikish, shim yoki yubkalarni qisqartirish, kiyim choklarini va bolalar kiyimlarini tikishingiz mumkin. Uni qo'lda tutish va tikuv yo'nalishini belgilash juda qulay. Tezlik nazoratchisi, ichki chiroq va oyoq pedali ish paytida ikkala qo'lni bir vaqtda bo'shatishga imkon beradi. Ushbu ajoyib qurilma qanday ishlashini tushunish uchun siz tikuv kurslarida o'qishingiz shart emas. Sevimli kiyim yoki buyumingizni bir necha qadamda qayta tiklashingiz mumkin. Mini tikuv mashinasining tikuvi ishonchli va har qanday mahsulotga mos keladi. Tikuv mashinasi bilan har qanday vaziyatda ham o'zingizni noqulay his qilmaysiz. Hatto noqulay vaziyat uy sharoitida bo'lmasa ham, yengil va kichik hajmli mini tikuv mashinasini doim yoningizda olib yurishingiz mumkin. Endi sizda ateliyega borishga va o'zingiz bajara oladigan oddiy ish uchun ortiqcha pul sarflashga hojat yo'q. Ushbu moslamani xarid qilib, kiyimlarga qayta ishlov berish va boshqa tikuv xarajatlaridan xalos bo'lasiz. Siz yostiq, choyshab, pardalar, mebel matolari o'zingiz tika olasiz va eski buyumlarga kashta hamda belbog'lar bilan zeb bera olasiz. Onalar, qaynonalar, opa-singillar, har qanday ayol Just Go'chilik mashinasidan hayratlanadi. Muborak Ramazon oyi munosabati bilan Hop Shop Just qo'l tikuv mashinasini 20% chegirma bilan atigi 399 ming so'mga taqdim etadi. Faqat hozir ajoyib taklif. Ekranda ko'rsatilgan raqamga qo'ng'iroq qiling va sevimli mahsulotingizga 40% gacha bo'lgan chegirma bilan buyurtma bering. Shoshiling, mahsulotlar soni cheklangan. Boomjoy pol yuvgich supurgi yordamida uyingizni tartibga keltiring. Bir martagina oson harakat bilan nam va quruq tozalash. Tozalash hech qachon bunchalik oson bo'lmagan. Muborak Ramazon oyi sharafiga Hop Shop Boomjoy pol yuvgich supurgi uchun chegirma taqdim etadi. U super narxda atigi 179 ming so'mga sizniki bo'ladi. Endi siz sanoqli soniyalar ichida Hop Shop'ning yangi, uchtasi bittada purkagichli shvabra, ya'ni bitta moslama bilan polni supurishingiz va bir vaqtning o'zida polni yuvishingiz mumkin bo'ladi. Mikrofibradan qilingan moslama, ajoyib ko'p funksiyali cho'tkali shvabra har kuni uyingizni tozalashda sizning yordamchingiz bo'ladi. Ifloslangan yo'lak supurib olamiz, shvabraga o'zgartiramiz va yuvamiz. Sochlar va changmi? Supuramiz, shvabraga o'zgartiramiz va yuvamiz. Juda ham oson. Har kuni avval cho'tka pol yuzasidan axlatlarni yig'ib oladi. So'ngra yengil bosish orqali nihoyatda qulay purkagichga aylanadi. U changni, kirni osongina yuvadi yoki to'kilgan suyuqlikni shimib oladi. Shvabraning maxsus idishiga suv yoki yuvish vositasini quyib, oshxonangizni, mehmonxonangizni va hammomingizni pollarini yuving. 180 darajaga aylanadigan bosh qismi yordamida qo'l yetmaydigan joylarni ham tozalang. Chang, hayvonlarning yunglari, to'kilgan don, cho'tka bir zumda kun davomida to'plangan chiqindilarni birgina bosish yo'li bilan ochiluvchi qulay axlat qutisiga to'playdi. Hop Shop'dan uchtasi bittada mo'jizaviy shvabra cho'tkani eng qattiq qo'l tanqidchilar ham ma'qullashadi. Mikrofibrali matoni kir yuvish mashinasida yuvish mumkin. Ultra yengil Hop Shop purkagichli shvabra cho'tka bilan tozalash bir necha daqiqa davom etadi. Quruq va toza. Uni sinab ko'ring va siz undan voz kecha olmaysiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va chegirma bilan 179 ming so'mga Boomjoy'ni qo'lga kiriting. Ekranda ko'rsatilgan raqamga qo'ng'iroq qiling va sevimli mahsulotingizga 40% gacha bo'lgan chegirma bilan buyurtma bering. Shoshiling, mahsulotlar soni cheklangan. Endi oilangiz uchun sevimli ovqatlar tayyorlash yanada osonlashdi. To'rttasi bittada tovarlari har bir oshxonada bo'lishi kerak bo'lgan to'plamdir. Muborak Ramazon oyi sharafiga to'rttasi bittada tovarlari 40%lik mega chegirma bilan atigi 359 ming so'mga. Ovqat tayyorlayotganingizda tagi olmaydigan skvorodkaga nima deysiz? Agar skvorodka innovatsion dizaynga ega bo'lib, yuqori sifatli materiallardan tayyorlangan bo'lsa-chi, unda ham plitada, ham duxovkada ovqat tayyorlashgacha yangi hot keramik texnologiyasiga ega, tagiga olmaydigan
funksional 4 burchak skvorodkani e'tiboringizga havola etamiz. Chuqurligi tufayli Coppershell skvorodkasi grill, kastryulka, bug'da pishirgich va tunuka tovoq o'rnini bosadi. Siz qatlama, qaynatma sho'rva va baliqni shu bitta idishda tayyorlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Buning siri nimada? Innovatsion po'lat plastina ovqatni tagiga oldirmay, skvorodkani tezda va teng qizdirish imkonini beradi. Siz bir zumda go'shtni qovurishingiz mumkin. Qarang, skvorodka qattiq issiqlikdan ham himoyalangan. Bunga ishonish qiyin. Skvorodkaning noyob kvadrat shakli bir martada ko'proq ovqat pishirish imkonini yaratadi. Oddiy dumaloq skvorodkada bunday imkoniyat yo'q edi. Unda makka jo'xorini qaynatish qanchalar oson. Xo'pshov skvorodkasida eng yangi texnologiya, tagiga olmaydigan ozuqa keramikasidan foydalanilgan. Bunday skvorodkada hech narsa yopishib qolmaydi. Xo'pshov skvorodkasi tarkibida kimyoviy moddalar, politetraftor etilen va perftor oktan kislotasi yo'q. Shuning uchun qoplama qoldig'i hech qachon ovqatga tushmaydi. Bu skvorodka huzur baxsh etadi. Uni idish yuvadigan mashinada yuvsa ham bo'ladi. Coppershell skvorodkasining induksion po'lat plastinasi elektrik, gaz, shisha keramik va induksion plitalarga mos keladi. Endi siz oilangizga munosib skvorodkada ovqat pishirishingiz va taomni shu skvorodkada uzatsangiz bo'ladi. Faqatgina rasmiy Hopshop teledo'konidan original skvorodka xarid qiling. Lekin bu hali hammasi emas. Agar siz bizga hoziroq qo'ng'iroq qilsangiz, biz sizga skvorodka bilan birga qulay tutqichli qovurgich savat sovg'a qilamiz. Unda siz qarsildoq kartoshka fri, qovurilgan tovuq, chakchak yoki bo'g'irsoq pishirishingiz mumkin. Qovurish setkasi bilan birga biz sizga bug'da pishirgich tagligini sovg'a qilamiz. U bilan kastryulkada bug'da taom pishirishingiz mumkin. Kutmang, qo'ng'iroq qiling va hoziroq buyurtiring. Faqat hozir. To'rtasi bittada tovarlarini 40%lik ajoyib chegirma bilan atigi 359 ming so'mga sotib olishingiz mumkin. Tovaning noyob kvadrat shakli sizga bir zumda va yog' qo'shmasdan sezilarli darajada ko'proq taom tayyorlashga imkon beradi. Yaqinlaringizni bu yilgi eng mashhur mahsulotlar bilan xursand qiling. Portativ uy yordamchisi, Just Go mashinasi, har bir uy bekasining orzusi. Boomjoy pol yuvgich supurgi va sotuvlar keti 4tasi bittada tovarlar to'plami. Faqat ushbu muqaddas kunlarda Hopshop barcha mijozlarga 40% gacha chegirmalar beradi. Siz uchun eng yaxshi taklifni qo'ldan boy bermang. Ekranda ko'rsatilgan raqamga qo'ng'iroq qiling va sevimli mahsulotingizga 40% gacha bo'lgan chegirma bilan buyurtma bering. Shoshiling, mahsulotlar soni cheklangan. Buyurtmangizni bizning do'konlardan yoki shahringizdagi qabul qilish punktlaridan olib keting. Toshkent, Samarqand, Farg'ona, Andijon. Bizning hopshop.uz saytimizdagi boshqa mahsulotlarni ko'rib chiqing va siz albatta o'zingizning sevimli mahsulotingizni topasiz.